Hammaga salom. Sizlar bilan Jamol va men videomga xush kelibsizlar. Va bugun biz экстремальный narsalar qilib o'tamiz va bu mening ajoyib challenge'im. Men mototsiklda mana shu joydan sakrab o'tishim kerak bo'ladi. Hamda bu joydan sakrab o'tganimdan keyin mana bu arrani o'rtasidan o'tib, o'tganimdan keyin esa mana shunday lavadan sakrab o'tishim kerak bo'ladi. Agar men albatta sakrab o'ta olsam, men challenge'ni bajargan va yutgan hisoblanaman. Agar sizlarga bu narsa yoqadigan bo'lsa, like bosishni hamda obuna bo'lishni unutmaymiz hamda kommentariy yozib qo'yamiz. Xo'sh, qishloqlar, sizlarga yoqdimi? Demak, Jamol, tushunishim bo'yicha sen yangi kanal ochding va bu yerga экстремальный videolar qo'yib borasan, to'g'rimi? Yana sen kaskadyor ham, professional ham emassan, shunchaki oddiy qishloqsan, to'g'rimi? Ha, shunaqa, shuning uchun ham meni hamma yaxshi ko'radi. Demak, tushunishim bo'yicha sen mana shu mototsiklda mana shu joydan sakrab o'tib, keyin esa arradan o'tib hamda lavali joydan sakrab o'tmoqchisan, to'g'rimi? Ha, hammasi ajoyib emasmi? Tushunarli, qishloqi. Nima, shu uchun bizni chaqirdimi? Nima, bola, sizlarga hech narsa yoqmayaptimi? Nima qilishim kerak bu juda ham ajoyib bo'lish uchun nima? Men timsohlarni olib kelib mana shu joyga joylab, uni ustidan sakrashim kerakmi? Jinnimisan, bu juda ham эпичный va juda ham qo'rqinchli-ku. Ha, unda yaxshi. Jamol, sen tentak bo'lib qoldingmi? Sen buni umuman qila olmaysan. Yaxshilab tushunsangchi, o'lib ketishing mumkin. Ha, sen menga ishonmayapsanmi, kompot? Obunachilarim esa menga ishonadi. Obunachilar seni jarga tushishingni ko'rmoqchi. Nima bo'pti, layklar bosishadi. Sen bunday xavfli videolar olmasliging kerak. Bu juda ham o'zing uchun ham, sog'lig'ing uchun ham xavfli. Men kompotga qo'shilaman. Nega senga bu kerak? Jamol, unaqa qilma. O'zimga yoqayapti. Agar rostdan ham shunaqa qilmoqchi bo'lsang, birinchi mana shu skuterda haydashni o'rgan, keyin esa bu narsalarni qilishga harakat qilib ko'r. Shunchaki hammangiz qo'rqoqsiz, ha, qo'rqoqsizlar. Men bugun bu narsani qilaman, ya'ni kechqurun shunday quyosh botayotgan payti chiroyligina. Nima, seni toming ketib qoldimi? Qani, qishloqlar, buni bu yo'ldan qaytaramiz, qani? Voy, qishloqqa, bu senga nimaga kerak? To'xtat bu ishingni. Voy, shunday asmni buzyapsizlar, shunday asmimni buzyapsizlar. Men buni barram qilaman kechqurun, tushunarlimi? Unday bo'ladigan bo'lsa, men qani qishloq ketdim, ovqatlanaman. Xayr, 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 xayr. Xo'sh, qishloqlar, tabriklayman. Endi bittaga kamaydik. E, bu qanday jinni bo'lmasa, eshitdinglarmi nima qilmoqchiligini? Bu rostdan ham tentak bo'lib qolgan. Biz nimadir qilishimiz kerak. Unga faqat obunachilar, layklar bo'lsa bo'ldi. Eh, nima qilsak ekan, to'xtanglar. Biz undan ko'ra mana bu skuter nima bo'lsa ham otib yuborsak bo'lmasmikan, nima deb o'ylaysizlar? U keyin otga o'tirishi mumkin. Yoki o'zi oyog'ida sakrab yuborishi ham mumkin. Ha, rostdan ham bu ishni qilmasligi uchun biz albatta boshqa yo'lni o'ylab topishimiz kerak. Unday bo'ladigan bo'lsa, qani qishloqqa ketdik, o'sha yerda gaplashamiz. Ha, to'g'ri gapirasizlar. Qani qishloqqa boraveringlar. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan bugun Kompot va ko'rib turganingizdek mana Jamol o'zining ajoyib ishlarini boshlab turibdi. Eh, bu bolakay, bu bolakay. Xo'sh, qaranglar. Bu hozir mana bu joyga kelib sakrab, oy. Короче, u mana shu joydan sakrab o'tib, keyin arradan o'tib va arradan keyin lavali joydan o'tmoqchi bo'layapti. Va biz uni bu yo'ldan qaytarishimiz kerak, do'stlar. Bilasizlar, Jamol juda ham o'zini ishini qilishga yoqtiradigan bolada. Shuning uchun biz uni nimadir qilib qutqarishimiz kerak bu fikrdan. Xo'p, mayli, biz nimadir o'ylab topamiz va biz qishloqqa borishimiz kerak, chunki men qishloqqa bo'lgan yo'lni to'g'risini aytsam, yaxshi eslab qolmaganman. Помню. Kechirasizlar, qishloqlar, men kuttirib qo'ydim. Xo'sh, kimdadir qanday fikr bormi? Xo'sh, kompot, menda bitta ideya bor mana. Nima? Nima bu bo'ldi? Nima? Og'riq qoldiruvchi? Qo'ysangchi, yana fikrlar bormi, qani? Mana, kompot, mana buni ol. Bu taxta, biz uni uyni bekitib qo'yamiz va o'sha yerda qamalib qoladi. Ha, bu juda yaxshi fikr. Demak, qaranglar, hozir u uyda va biz borib uni qamasak ham bo'laveradi. To'g'risini aytsam, bu fikr menga yoqmayapti. Chunki biz agar buni olib borib qoqadigan bo'lsak, u albatta qochib ketishi mumkin. Shu sababli yo'q. Ha, bu juda ham shovqinli fikr. Demak, nima qilsak bo'lar ekan Jamol qochmasligi uchun? Menda bitta fikr bor. Nima, Zanjir, sen nimani taklif qilyapsan, a? Qani aytchi? Uni shunchaki kravatga bog'lab qo'yamiz va bo'ldi. Shunda sen shu yo'l bilan u uydan chiqmasligini xohlayapsan, to'g'rimi? Qara, biz shunchaki eshikni zanjir bilan bog'lamaymiz. Biz uni o'zini kravatga bog'lab qo'yamiz. Shunda qochib ketolmaydi. Ha, uni kravatga bog'lab qo'yish bu juda ham yaxshi fikr. Hamma qo'shiladimi? Menga bu fikr yoqayapti. Va menga ham. Unda Jamolnikiga ketdik. Qanday shirin sendvich, qornim to'yib ketdi. Eh, qanday mazali. Xo'sh, kechqurun bo'lmadimi? Yo'q, hali kechqurun bo'lmabdi. Xo'sh, nima qilamiz endi? Eh, qani edi tezroq videomni olsam va joylasam. Lekin men buni kechqurun bo'ladi deb obunachilarimga aytgan edim. Xo'sh, nima qilamiz endi? Negadir uyqum kelyapti. Qani, bir borib yotsam degan kravatda. Mayli. Kravatda biroz kechqurungacha uxlay olamiz. Qani, demak, rejani qayta takrorlaymiz. Sen va sen kirasan va uni olib kravatga qo'yasan. Men esa mana bu zanjir bilan uni o'rab tashlayman. Tushunarlimi? Ha, hammasi tushunarli, Kompot. Endi biz Jamolning oldiga borib, uni o'rab bu ishlardan qaytaramiz. Xuddi shunday. Xuddi shunday, qishloqlar. Unday bo'ladigan bo'lsa, hozir biz kiramiz. Tayyormisizlar? 1, 2, 3, qani, qani, hamma kiramiz, kiramiz, kiramiz. Chip, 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 chip. Hamma jim bo'lsin, hamma jim bo'lsin, uxlayapti. Kompot uxlayotgan ekan u. Hammasi endi oson bo'ladi. Demak, qishloqlar, ortiqchalar chiqib ketsin va mana olinglar zanjirni, olinglar. Qani, yordam beringlar, o'rab tashlaymiz. Xo'sh, qishloqlar, biz uni o'radik. Endi u hech qanday joyga bora olmaydi. Ha? Nima, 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 nima? Tushunmadim. Meni kim o'rab tashladi? Ha, nima? Ha, bu сонный paralichmi? Ha, bu сонный paralич. Endi nima qilaman? Bu сонный paralич. Qanaqa сонный paralич? Jamol, biz seni shunchaki o'rab tashladik hech qayerga ketmasliging uchun. Nima bu, qandaydir прикол mi? Iltimos, meni qo'yib yuboringlar, men qimirlay olmayapman. Sen boshqa jinnilik qilmasliging uchun shunday qildik. Nima? Nega bunday qildilaring? Iltimos, meni qo'yib yuboringlar, tezroq. Hamma bu yerda seni sog'lig'ingni o'ylab yig'ilgan. Shuning uchun iltimos, jimgina yotganda boshqa ortiqcha ishlar qilmagin. Qo'y, men videorolik joylashim kerak-ku axir kechqurun. Hech nima bo'lmaydi, Jamol. Nima, jinnimisizlar? Meni экстремальный hobbiyim nima bo'ladi? Meni kanalimni удалить qilishga keyin to'g'ri keladi-ku axir. O, ana, yaxshi yangilik, uni ko'proq mana shu yerda qoldiramiz endi. Qo'y, shunchaki meni qo'yib yuboringlar. Nega meni shunday katta zanjirlar bilan o'rab tashladilaring, yaramaslar? Xo'sh, bu hammasi u uchun. Xo'sh, nima deysizlar endi? Qani, choy ichamizmi? Ketdikmi? Ha, ketdik, Kompot. Biz o'zimizni ishni qilib bo'ldik. Qo'y, qo'y, meni qo'yib yuboringlar. Men hech qayerga ketmayman. Shunchaki men sizlar bilan choy ichib o'tiraman. Yo'q, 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 yotaver joyingda, aldoqchi. Xo'sh, qani, qimirlama bu yerdan, qimirlama. Xo'sh, unday bo'ladigan bo'lsa, qishloqlar, xo'sh. Замри. Va, ketamizmi? Qani, qani, ketdik. Nima? Rostdan ham ketib qoldinglarmi? Hoy, men boshqa bunaqa narsalar qilmayman. Jamginagina yotaman, hech qayerga bormayman. Chin so'zim, iltimos, meni qo'yib yuboringlar, qishloqlar. Qanday shirin choy bo'lmasa, qanday buni qilding? Yarim og'iz bilan o'tlarda o'tlarni terdik. Juda ham shirin choy ekan, juda ham shirin choy ekan. Keyinroq aytib ber qanday qilinishini. Oddiy yashil va shirin choy. Zo'r, qishloqlar, juda ham zo'r. Qaranglar, уже quyosh tushayotgan ekan. Qiziqarli, Jamol nima qilayotgan ekan, a? Quyosh botishiga u o'zini экстремальный videosini olmoqchi edi. E, qanaqa video? Biz Jamolni shunday o'rab tashladikki, hali ham yig'lab yotgan bo'lsa kerak kravatida. Kompot, ishonching komilmi? Rostdan ham qattiq o'ralganmidi zanjirlar? Albatta, albatta, mazza qilib uxlab yotgan bo'lsa kerak. Eh, nimadir qilish kerak, nimadir qilish kerak. Zanjirni ham bu ablahlar shunchalik qattiq bog'laydimi? Yomon botayapti. Xo'sh, biron nima esmi keldi? Ha, men hozir oyog'im yordamida sekin sandiqni ochib olishim kerak. Qani, ochila qolsangchi, xo'sh, menimcha ochishga yaqinlashyapti. Ha, o'xshayapti shekilli. Bilasizlarmi, do'stlar, hozir men nimagadir unga achinib ketyapman. Chunki biz mana shiringina choy ichib o'tiribmiz. U esa qiynalib zanjirlarda o'tiribdi. Yo'q, yotibdi, to'g'ri, to'g'ri, yotibdi. Xo'sh, men o'ylab topdim. Hozir men mana shu yerda o'tirib turinglar, menga choy olib borib beraman. Xo'sh, do'stlar, biz qani yaqinlashib kelyapmiz va sekin unga choyni olib borib berishimiz kerak. Xo'sh, qani Jamol, ocha qolish. E, to'g'ri, sen yotibsan-ku, Jamol. Tushunmadim. Tushunmadim. Jamol qochib ketibdimi? Nimadir qilish kerak. Oy, qanday qochib ketgan? Xo'p, mayli. Qishloqlar, qishloqlar, qayerdasizlar? Qishloqlar, men bildim, Jamol qochib ketgan ekan. Nimadir qilmasak bo'lmaydi. Nima bo'ldi, Kompot? Nima bo'ldi? Qani aytchi. Jamol qochib ketibdi. Jamol qochib ketibdi, u yo'q. U qanday qochib ketibdi? Axir uni zanjir bilan qattiq bog'lab qo'ygan edik-ku, yaramas. Bilmadim, u yerda zanjirlar kesilgan edi. Stop, u qayerga ketgan bo'lishi kerak? Qani, hamma jarga. Qani, ketdik, bo'linglar. Qishloqlar, qaranglar, qaranglar, ana u turibdi Jamol. Uf, yaxshi ulguribmiz. Qani, tezroq oldiga bormasak bo'lmaydi. Qani, qishloqlar, yuguramiz. Yuguramiz, yuguramiz, qani, qani tezroq. Mana meni do'stlarim keldi. Rejasi ishlamagan. Biz seni sog'lig'ing haqida o'ylayapmiz. Bunaqa narsani qilishni o'ylab ham ko'rma, iltimos, Jamol. Nima, meni oddiy zanjir to'xtatadi deb o'yladilaringmi? A, kravatga bog'lasa chiqa olmaydi Jamol deb o'ylaganmidilaring? Hech qachon to'xtatmaydi. E, qo'ysangchi, Jamol, qani uyga boramiz, choy ichamiz mazza qilib. Yo'q, men unday bo'ladigan bo'lsa, boshlaymiz. Qani, obunachilar. Jamol, to'xtasangchi. Boshlaymiz. Qani, qani, ketdik, To'xtat, ketdik, to'xtat, Jamol, Jamol, Qani, to'xtat. Nima bo'lyapti? Jamol! Unda hammasi boshqacha bo'ldi-ku. Xo'sh, qani tezroq скорый ni endi chaqiramiz. Xo'sh, Jamol, bunday qarayapman-da, menimcha bundan ham battar bo'lishi mumkin edi. Eh, nega men bunday yomon narsalar qildim, ay? Biz seni ogohlantirgan edik, Jamol, xuddi shunday. Shifokor sifatida aytamanki, seni tirik qolganing o'zi kattakon bir mo'jiza. Bolalar, meni belim qichyapti. Iltimos, kimdir qashib yuboringlar, yordam kerak. Jamol, doktor senga hech kim tegmasligini aytgan edi. Shuning uchun jimginagina yotgin. O'zimga kelishim bilan albatta o'sha kanalimni o'chirib yuborishga harakat qilaman, so'z beraman. Jamol, eslab qol, like va obunachilar uchun o'zini qiynash umuman kerak emas. Ha, men tushunib yetdim. Afsuski, juda ham kech. Mayli Jamol, sen o'zingga kelaver, keyin boshqacha gaplashamiz. Demak, obunachilar, ko'rib turganingizdek biz Jamolni qutqarishga harakat qildik, lekin qutqardik desak ham bo'laveradi. Esingizda qolsin, bunaqa tryuklarni umuman o'zingiz qilmang. Bu tryuklarni professional qilishi kerak. Unday bo'ladigan bo'lsa, do'stlarim, like va obuna bo'lishni hech qachon unutmaymiz.